S21 telefonlaridan ham sizlar uchun, hurmatli obunachilarimiz, assortiment bomba holatga qo'yib qo'ydik. Telefonlarimiz har xil turlaridan bor, ranglari ham. Judayam ixcham telefon S21, narxlari ham hamyonbop chiqadi. O'zimizda ishlamagan mana shunaqa tiniq holatdagilarini 225 dollardan qilib beryapmiz. Judayam ideal holatda mana. Ko'p ishlatilmagan bular. O'zimizda shu yerda ishlatilgan, o'zimizdan olib qolingan S21 telefonlarimiz 170 dollar atrofida chiqadi. Bular ham shunaqa 256 talik IMEIlar o'tgan holatda, faqat shu o'zimizda ishlatilganligi hisobiga arzon chiqadi ancha. 3 oy, 6 oy narsa savdosi ham bor bularda ham. Xo'sh, bularni bosh to'lovi 60 dollar, 70 dollar atrofida chiqadi. Keyin mana bunaqa ikkita sim karta tushadigan официальный Vyetnam versiyalari ham bor. Bularni ham narxini kelishtirib beramiz. Hamyonbop narxda qilib berishga harakat qilamiz. Apple Studio do'konimizga kelaverasizlar. Mana. Har xil ranglaridan bor.